Nima bu? Amaki, ochiladilar. Nimaga o'xshayapti bular? A shu yerda o'g'li istedingiz-ku. Bular sochini tarqatmoq kerak. Qo'ymaydi qo'yma. O'z o'yima. Asal boshini tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada ochrat ko'payib ketdi. Hozir odam kelsa hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Onangim. Hamsoya, o'g'lim siz tarafa qarab qochibdi. Katman patman bilan urib saqla. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qarang-da, nima qilayman hozir buni? Man nima qilay? Qo'ying, urmang. Buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi hamsa. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nima? Nima? O'qing. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Man aytdim, o'ylantirsangiz qulog'ingiz tinchiydi dedim. Dadajon, men ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi?